bo'lib turibdi. Demak, namoz o'qigan inson Allohning huzuriga bordi. Allohning huzuriga borib, qiyomatda Alloh subhanahu va taoloning oldida turishlik holatini eslagan hisoblanadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda: "Ma minkum min ahad illa sayukallimuhu robbuhu yawmal qiyamah. Laysa baynahu va baynahu turjuman." Har kishi bo'lsinki, qiyomatda Robbisi bilan xoli qolgan holatda gaplashadi. Xuddiki namozda hozir turib Allohga qarab yuzlab namoz o'qiganimizdek, qiyomatda Alloh subhanahu va taoloning oldida xuddi shunday turib biz Alloh bilan hisob-kitob qilamiz. Alloh subhanahu va taolo bizni hisob-kitob qiladi. Ana shunda har kishi rostla aytdilarki, nima deb javob berishni o'ylasizlar. Demak, namoz Alloh subhanahu va taologa bo'lgan munojat, bir kunda Alloh taologa bo'lgan 5 mahal aloqa bo'lganligi uchun Alloh taolo hozir aynan shuncha ibodat ichidan namozligina xoslab chiqaryaptiki, birinchi bizga madad berishlikka sabab bo'lgan narsa sabr bo'lsa, ikkinchisi bizga madad berishlikka sabab bo'lgan narsa namozdir. Ista'inu bis-sabri was-salat. Endi oyatdan jamiki oyatning boshidan shu joygacha hukmni bitta qilib oladigan bo'lsak, shunaqa ma'no chiqadiki, siz hech qachon namoz o'qolmaysiz agar sabrsiz bo'lsangiz. Buni voqelikda ko'rganmiz. Sabrsiz odam hech qachon namoz o'qolmaydi. O'qiganda ham Alloh istagan daqqa o'qolmaydi. Va hech qachon sabr qila olmaysiz iymoningizni kamol qilmaguncha. Oyatda oxiridan hukmni shunaqa keltirib chiqarsak bo'ladi. Siz namoz o'qishligingiz uchun birinchi o'rinda sabr qiluvchilar darajasiga ko'tarilishingiz kerak. Bejamol namozni zo'rg'a o'qisangiz, sabr qiluvchilar degani emas. Sunnatlarda bardavom bo'lishlik, qiyomul qilishlik. Mana bu darajaga ko'tarilishlik uchun sabr qiluvchilar darajasiga ko'tarilish kerak. Va hech qachon sabr qiluvchilar darajasiga ko'tara olmaysiz, illo qachonki Alloh subhanahu va taolo xitob qilayotgan shaxslar darajasiga ko'tarilmagansiz. Iymon keltirganlar darajasiga ko'tarilmaganingizcha sabr qiluvchilar darajasiga ko'tarila olmaysiz. Biz Ali roziyallohu anhu so'zlarini bayon qildik yuqorida, sabrda qanaqangi bir nozik ibodat ekanligini. Shuning uchun sabrda bu yana ba'zi ulamolardan kelgan ba'zi hukamolardan bir olim kishi aytgan ekan, meni Marvdan kelgan bir yigit sabr to'g'risida menga ta'lim berib qo'ydi degan. Marv o'zimiz tomondagi joy. Marv o'zimiz Xorasondagi makon. Mana shu Xorasonlik bir yigit menga sabrda ta'limini berib qo'ydi degan. Bir ulamo aytgan, olim kishi aytgan. Qanaqa qildi desa, haligi yigit kelib bu olimdan sabr nima, menga shuni o'rgating deganda, haligi olim kishi qarab turib yigitga aytgan ekanki, sabr ne'mat topganingda ne'matni ishlatib, taom bo'lsa yeb, uying bo'lsa yotib, o'sha yo'q bo'lgan paytda chidashliging sabr degan. Haligi olim aytgan. Ya'ni ovqat bo'lsa yeb, yo'q bo'lganda chidab o'tirishliging sabr degan. Shunda haligi yigit qarab kulib aytgan ekan, "Ab bizdagi Marvdagi itlar ham qiladi buni." Marvdagi itlar ham boshpanasi bo'lsa yotadi, oldiga taomni tashlasangiz, suyagini tashlasangiz yeydi, tashlamasangiz nima yotaveradi degan. Ab bizda itdan nima farqimiz bor? Bersa yesak, ab bermasa indamay o'tirsak, bizda itdan nima farqimiz bor? Alloh taolo bir bandadan hali mo'min nariroqda tursin. Bandadan istagan sabr bunaqa emas. Kofirlar ham qiladi sabr. Kofirlar ham o'zining bir mansabiga yetishligida chidaydi hamma bosqichga. Hattoki yerda o'sha motorni tozalash bosqichidan ko'tarilib boradi. Ana shu darajaga kofirlar ham sabr qiladigan bo'lsa, demak, shu olim aytganki, shu yigit meni ko'zimni ochdi, sabrning nimaligini o'rgatdi. Keyin men o'zim o'shandan sabrni menga ta'lim berib so'radim. Mana bu ulamolar tavozulsi. O'zi sabr to'g'risida kelib so'ragan odamdan sabrni ta'lim menga berdi degan. Aytganki, men bilgan sabr degan. Alloh subhanahu va taolo berganda yeymiz, Alloh subhanahu va taolo bermaganda sabr qilamiz. Alloh subhanahu va taolo berganda bo'lsa boshqaga beramiz. Ana shu sabr. Biz itlarga o'xshab bersa yeb qo'yavermaymiz. Alloh taolo bermasa chidaymiz, bermadi. Chunki Xoliqimiz bergan bo'lsa fazldan bergan. Bizda uni oldida hech qanaqangi qadrimiz yo'q edi berishlikka degan. Bergan bo'lsa qadrdan bergan. Agar endi berganda ham biz buni itlarga o'xshab yeb qo'yib sabr qildik demaymiz. Sabr degani berganda boshqaga beramiz. Sahobalar siratida shunaqa narsa bor. Qachon bir narsa topsalar darrov birovga shuni olib qo'yadi. Ana shu sabrda eng yuqori bosqich degan. Shu olim kishi aytgan, mana shu yigit menga sabrni ta'lim berdi. Demak, mu'minlardan Alloh istagan sabr bermaganda chidab, berganda yeyishlik emas. Bermaganda chidashlik degan joyi to'g'ri, lekin bergan paytda boshqaga ravo ko'rishlik ham sabr degan. Ya'ni o'zingizda bu qo'lingizda mavjud bo'lib turgan ne'matni ko'zingizni yumib boshqaga chiqara olishligingiz ana shu sabr degan. Qo'lingizda mavjud bo'lib turgan paytda. Hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday aytdilar: "Afzal sadaqa anta tasaddaqa va anta sahihun shahihun." Sadaqaning eng afzali sog'lom bo'lib turganingda. O'zingdagi molda o'zingga qiziqanib turganingda, o'zim ertaga shuni ishlataman, falon narsaga kerak edishi menga deb turgan paytingda qilgan sadaqang ana shu sadaqaning afzali dedilar. Ana shu sabr degan. Sabrki, o'zingizni nafsingizdan ana shuni boshqaga ravo ko'rishlikka chidolyapsiz. Ana shu sabr mo'minlarning sabridir. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo bizga hozir oyatda bis-sabri va salat, namoz va
sabr bilan Alloh subhanahu va taolodan madad talab qilinglar. Innalloha ma'as sobirin. Albatta Alloh subhanahu va taolo sabr qiluvchilar bilan birgadir. Mana bu ham nihoyatda muhim nuqta. Alloh subhanahu va taolo sabr qiluvchilar bilan birga degan nuqta. Sabr qiluvchilar bilan agarda modomiki Alloh subhanahu va taolo birga bo'ladigan bo'lsa, bu dunyoda keladigan haligi biz oyatda boshida aytgan kofirlar va mushriklardan keladigan aziyat bular oldida hech narsa emas degan. Bular unda jonlarini fido qilishga ham hech narsa emas degan. Demak biz bildikki, sabr qiluvchilar bilan Alloh taolo birga deganligidan qachon inson Allohni birgalik degan xususiyatdan chiqsagina ana shu inson musibatga dosh bera olmaydi. Chunki biz dunyoda shaxsni topsangizki, boshiga kelgan musibatdan nolayotgan bo'lsa, bu Alloh subhanahu taoloni bandalari doirasidan chiqdi, ana shuning uchun bandani bo'risi bo'lgan shayton bilan olib ketdi degan. Biz voqelikda bir misoldan bilamiz. Qo'rada qamalingan qo'ylarni uncha-munchaga bo'ri kelib olib ketmaydi. Qachon bir qo'y podadan ajraladi, ana shunda kelib bo'ri olib ketadi. Qachonki o'sha cho'ponidan ajraladi, ana shunda bo'ri olib ketadi. Alloh subhanahu taoloni bandalariga belgilab qo'ygan mana shunaqangi qo'rg'oni bor. Bu ibodat qo'rg'oni. Va mana shu bandalarning shu ibodat qo'rg'onida yetakilab yuruvchi cho'poni bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bor. Qachonki banda ana shu cho'ponni chizgan chizig'idan chiqadi, mana shu qo'radan ajraladi, keyin uni bo'risi bo'lgan shayton olib ketadi. Demak, siz ibodatda sabrsizlik qilyapsizmi? Alloh Rasulining qo'rg'onidan chiqdingiz degan. Ma'siyatdan tiyila olmayapsizmi? Alloh Rasulining qo'rg'onidan chiqdingiz degan. Qaytishingiz lozim. Mana bu insonning o'zini mo'min va mo'min emasligini bilib olishlikning bir yo'li. Ma'siyatdan tiyila olishlik yoki ibodatda bardavom bo'la olishlik. Qachonki demak, borliqdagi butun hodisalar, musibatlar. Biz bir narsani bilishimiz kerak. Musibatni yaratgan kim? Alloh taolo. Alloh taolo musibatni yaratgan bo'lsa, shu zot bizdan shu musibatni bir qo'yishlikka ham qodirmi? Qodir. Demak, biz agar modomiki Allohni shu chizgan doirasida bo'ladigan bo'lsak, hech qachon Alloh biz bilan birga bo'lganda yaratgan musibatimizga qarshi tura olmaymiz. Biz chunki hozir musibatni yaratgan zot bilan birgamiz. Bu musibat bizga hech qachon zarar bera olmaydi. Yani demak, biz ham qachonki Alloh Rasulining doirasida bo'ladigan bo'lsak, Alloh yaratgan musibat mana bu kofirlar hech qachon bizga zarar qilmaydi. Demak, qachonki bizga bular zarar qildimi, biz Alloh yaratgan, Alloh belgilagan chegaradan chiqdik ekan. Shuning uchun ham Alloh bayon qilib qo'ydiki, qachon sizlar sabr bilan, namoz bilan madad talab qilib, ana shu sabr qiluvchilardan bo'lsanglar, Alloh subhanahu va taolo bilan shuni birgadir. Bu birgaligi xos birgalik. Ya'ni xos nusrati bilan birga degan. Alloh taolo aslida butun mahluqotlar bilan birga. Birgaligi u rizq berib, ularning holatini tadbir qilib, ularni vafot ettirib, ularga hayot berib, ularga kuch-quvvat berishlik bilan birga butun mahluqotlarga bor. Lekin biz mu'minlarga xos Allohning birgaligi kerak, buki bizga nusrati kerak Alloh. Ana shu nusratini qachon beradi? Alloh subhanahu va taolo sabr qiluvchilardan bo'lsanglar. Bu sabr qiluvchilar deganda biz aytdikki, Alloh bu oyatda sobirin degan siyg'ani keltirdi. Bu kalima arab tilida ism fa'il deyiladi. Mana bu ism fa'il dalolat qiladiki, qachonki mu'minlar o'zlariga sabrni sifat qilsa, masalan inson yeyuvchi, taom yeyuvchi degan sifat bor. Bu insonga qanday bu sifat paydo bo'ladi? Inson doim shu ish bilan mashg'ul, shuning uchun insonga shu sifat paydo bo'ladi. Demak, inson qachonki mana shu taomga muhtoj bo'lganidek, taomni har doim yeb yurganidek, ana shu sabrda ham doim shug'ullanib yursa, sabr qilishning darajasiga yetadi. Bir kelgan ishda sabr qilib, birida sabr qila olmasangiz, bu sabr qilishning darajasi emas degan. Sabrning alomati nima degan? Savol tug'ilsa. Sabrning alomati nima? Qanday bilamiz bir inson sabr qiluvchi, sabr qiluvchi emas degan? Voqeligimizda insonlarda borib qarasangizki, odamlardan oldiga borib so'raganingizda, holating qanday deganda biz buni oldin ham aytgandik. Qachonki sizga yomonlikni adadini zikr qilib ketadigan bo'lsa, bu odam sabrsiz degan. Bu yomonlik bo'ldi hayotimda, bu yomonlik bo'ldi, mana bu musibat keldi, farzandim o'ldi, otam o'ldi, onam o'ldi, yomonlikni sanayaptimi? Bu odam sabrsiz. Allohni sizga shikoyatini qilyapti degan. Mana bu sabrsizlikning eng yomon ko'rinishi. Banda sabrsizlik qilayotganda mana shuni o'ylashlik kerak. Siz kimga shikoyat qilyapsiz? Siz hozir sizni yaratgan Xoliqingizni bor bir maxluqqa shikoyat qilyapsiz. Bu maxluq sizga hech qachon manfaat bermaydi. Va natijada siz qilgan ishingiz bilan bu Xoliqingizni yanada g'azabini chiqarganingiz qoladi. Sabrning eng yomon nuqtasi mana shu inson yomonlikni zikr qilishligi. Hayotda bo'lgan ne'matni qo'yib, shuncha ne'matni kelganda so'raganda yomonlikni zikr qilishligi mana bu sabrsizlik degan. Shundan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qachon so'ralganda alhamdulillah ala kulli hal degan. Hayotlardagi eng musibat davrida ham sallallohu alayhi vasallam hech qachon mana shunaqangi musibat bo'ldi hayotimda demaganlar. Rasulullohdan kelmagan falonday musibat bo'ldi menga deganlar. Rasulullohdan kelgan musibat eng kelgan holatiga qarasak,
mana bu Badrda islomdagi eng birinchi jang butun kofirlar musulmonlarga qarshi turgan holati musulmonlarda bor yo'q 300 tacha adad bor.